Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kanalimizni muntazam kuzatib borayotgan bizning aziz muxlislarimiz. Kanalimizga mehmon bo'lishingizni obuna bo'lishni unutmanglar, like bosishni ham unutmanglar. Kanalimiz kengroq tarqalishi uchun. Hozir sizlarga men o'zimni mujuskoy shastcha gulimni, gullarni uzib tashladim, sababini aytaman. Nimaga buni hamma gullarni uzib oldim mana. Yangisini yangi gullaganini eski gullagan. Mana bu yangi gullaganlari, mana bular mana eski gullaganlari. Ko'pchilik biladi, bu erkak bahti guli, Anturium guli, ya'ni gullaganda juda ham uzoq turadi. Fevral oyida ochilgan gullarni mana endi uzib tashladim. Mana bulari mana qancha uzoq ochilib tursa, shuncha o'sib mana bunday bir o'ralashib ketaveradi. Mana bunisi mana yaqindagina gulladi. Shuning uchun buni yaqinda gullaganini mana guli nimasi, mana bu o'rtasidagi tichinkasi kichkinaroq bo'ladi. Hozir endi sizlarga men bu gulni, gullarni uzib tashlagan sababini aytaman. Nimaga men bu gullarni uzib tashladim? Gullarimga ozgina nima deydi, yordam qildim. Baklari yana ham ko'proq bo'lishi uchun. Hozirgina men bularni sprey qildim, shuning uchun baklar sal ho'lroq. Buni baklarini yana ham yaltillatsa bo'ladi. Hozircha men yaltillatganim yo'q, buni o'zimiz oddiy kir sovunimizdan foydalansak bo'ladi, oddiy xo'jalik sovunidan foydalansak bo'ladi. Lekin gullarni uzib tashlaganim sababini aytyapman sizlarga. Yangi baklar chiqarish uchun, shuning uchun men gullarni uzib tashladim. Gulimizga ozgina dam berim keldi. Lekin mana yana butonlari bor. Bu baki, bulari yana butonlari, yana bemalol gullasa bo'laveradi. Buni hammasi ham mana yangi baklar chiqarib yotishibdi, shuning uchun men nima deydi, oziqqa yetmay qolmasin deb gullarni uzib yubordim. Qolgan mana mujuskoy shastya gullarim ham gullab turibdi. Mana bunisi qizili, bu haligi kichkina sortidan sortlari bor, bilasizlar. Mana bunisi mana fioletovi sorti. Nima avvalgi videolarimizda men ko'rsatgandim. Keyin bu mana oq sorti. Oq sortini mana bunday, mana bu joyda kattaroqi ham bor va bu pushti sorti. Ko'rganingizlardek, har bir sortini o'zining nomlari bor. Nomlariga qarab Anturiyum gulimizni, erkak baxti gulimizni o'zimizga kerakligisini sotib olsak bo'laveradi. Mana bunisini baklari unaqa katta bo'lmaydi, bu sortini baklari va gullari ham unaqa katta bo'lmaydi. Bor ochilgani mana shunchalik bo'ladi. Bundan salgina katta bo'lishi mumkin, lekin bundan katta bo'lmaydi. Mana bu sortini aytganimdek, mana shu sortini gullari mana bunday katta bo'ladi. Va mana shunday ochiladi, juda ham uzoq turadi. Mana bu sortimizni gullagandan keyin gullarini rangi o'chib ketadi. Salgina vaqt o'tgandan keyin endicha unaqa uzoq vaqt turmaydi mana bu sortiga o'xshab. Uzoq vaqt mana shunday qip-qizil bo'lib, chiroyli bo'lib turmaydi. Shuning uchun gul olayotganimizda ham o'zimizga yoqadigan chiroyligini olsak bo'laveradi. Lekin bu sortlarni ham men nima deydi, yomon demayman. Bu sortlarimiz ham juda ham chiroyli. Mana gullatish uchun nima qilish kerak deb juda ham ko'pchilik so'raydi. Bu gulimizni gullatish uchun bir muddat ozgina suv quymasdan keyin o'sha nima deydi, suv quyishingiz kerak bo'ladi. Faqat iliq suv quyishingiz kerak bo'ladi. 35-40 gradusga yaqin suv bo'lishi kerak. 40 gradus juda ham issiq bo'lib ketadi, unchalik qilmanglar. Iliq suv bilan ustiga quyishingiz kerak bo'ladi. Iliq suv bilan palif qilsangiz, unda keyin gulimiz gullaydi. Keyin baklar mana bunday bo'lib qurib ketmasligi uchun mana menda bu avvalgi videolarimizni ko'rsanglar ham bor, ko'rsatganman. Shu joyda mana to'xtab qoldi, lekin qurmadi. Bu eng birinchi baklaridan biri. Har doim bularga namlik kerak bo'ladi. Namlik yuqori bo'lsa, u gullarimiz o'zini juda ham yaxshi his qiladi. Mujuskoy shastya gulimiz. Ya'ni buni qanaqa qilib ko'paytiramiz deganlar bo'ladi. Hozir ko'paytirsangiz ham bo'ladi, faqat salqinroq joyga qo'yishingiz kerak bo'ladi. Buni yonidan chiqqan bollarini bo'lish yo'li bilan ko'kartirsak bo'ladi. Mana ildizlari chiqib turibdi. Mana shu joydan sindirib olib, boshqa idishga eksak, buni yonidan boshqa chiqarib oladi. Mana shunaqa qilib, yonidagi bolalarni bo'lib ko'paytirib olsak bo'laveradi, ya'ni bu gulimizni. Ko'rib turganingizlardek, bu gulim menda juda ham katta bo'lib ketdi. Mana yonidagi bolalari endi chiqyapti ekan. Ko'rib turganingizlardek, bu o'zi juda ham katta bo'lib ketdi. Xudo xohlasa, bu gulimizni men O'zbekistonga olib ketaman. Hammasidan xudo xohlasa jo'natmoqchiman. Ha, borib o'zimizda gul biznesini boshlashimiz uchun sizlar bilan juda ham ko'p marotaba bu haqida suhbatlashdik. Xudo xohlasa, o'zimizga borganda gullarni noldan boshlamoqchiman. O'zimizni sharoitimizda, ya'ni uy sharoitida boshlamoqchiman. Shunda ham baribir ozgina rasxod qilish kerak bo'ladi. Olinadigan narsalarni olamiz, teplitsani quramiz, teplitsa quramiz uyga xudo xohlasa.
va shundan boshlaymiz gul biznesini. Endi bu joyda tiplisamiz juda ham katta aytganimdek, lekin shu darajaga yetishga harakat qilamiz. Ozgina bo'lsa ham keyin ko'pchilik so'rayapti, gullaringizni siz ketsangiz kim qaraydi deb. Bu joyda agronomlar bor. Agronomlarga aytamiz, ular qarab turishadi. Keyin ko'pchilik so'rashdi, siz qaytib yana Rossiyaga ketasizmi deb. Endi xudo xohlasa qolishlikka harakat qilamiz o'zimiz yurtimizda, shu ishimizni yaxshi yo'lga qo'yib oladigan bo'lsak, bu joylarga nima deydi, Rossiyaga o'zga yurtga chiqish, musofir bo'lish nima deydi? Hech kimga nasib qilmasin musofir bo'lishlik. Shuning uchun hammani o'zini ona yurtida bo'lgani yaxshi deb o'ylayman. Endi xudo xohlasa o'zimiz ona yurtimizda, otinamiz yonida, bolalarimiz bag'rida shu gullarni biznesini boshlamoqchimiz. Aytganimdek, bu joyga kelib ishlaganimizga ham, bu joyda ish yuritayotganimizga ham 13 yil bo'ldi, aynan menga. 2008-yilda kelganman. Shuning uchun endi xudo xohlasa o'zimizda xuddi mana shu biznesni boshlamoqchimiz. Albatta sizlarni yordamingizlar bilan uyga borganimda yana aloqaga chiqamiz. Xudo xohlasa kim yordam bermoqchi bo'lsa, yordamingizlarni ayamaysizlar degan umidiman. Shu gul biznesini xudo xohlasa uyda boshlaymiz. Men уже nima deydi? Bilet olganimda yo'q, aytishni boshlayman sizlarga qaysi kunga olganimizni va qayoqqa uchayapmiz, shuni aytaman. Undan keyin уже yana bemalol gaplasak bo'laveradi. Uyga borganimda ham sizlarga albatta aytaman, qaysi aeroportga uchayotganimizni ham aytamiz. Xudo xohlasa, ya'ni vodiyga uchamiz, Namanganmi, Farg'onami, Andijonmi, qani ko'ramiz, qaysi biriga nima bo'lsa, nasib qilsa xuddi mana shunisiga uchib boramiz va o'zimizda ishni boshlaymiz. Xudo xohlasa borganim ertasidan boshlamoqchimiz ishlarimizni, nimagaki ishlarimiz orqaga ketib qolmasligi kerak. Ya'ni qish faslgacha biz o'zimiz u joyda ham tiklab olgan bo'lishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun qish fasliga qolmasdan ishlarimizni to'g'rilab olishimiz kerak. Undan keyin 1 yil davomida biz shu ish bilan shug'ullanamiz. Agarda xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'lib ketsa, sizlar bilan nima deydi, uyimga hammalarni taklif qilaman. Bemalol kelib ko'rib ketishingiz mumkin. Ungacha yana bir nima deydi, uchrashishimiz mumkin. Xudo xohlasa uchrashishga harakat qilamiz. Boshqa vodiy nimaga viloyatlarga borganimni ham aytaman, ba'zi ishlar bilan boramiz. Bizga kerakli narsalar juda ham ko'p. Shuning uchun hammalar bilan gaplashib uchrashishga harakat qilamiz. Agarda yordam kerak bo'lsa, gullaringizni ko'rish kerak bo'lsa, albatta vaqt ajratamiz. O'zbekistonda bemalol borib gullaringizni ko'rib, o'zim tavsiyalarimni berishim mumkin. Endi bo'ylayman. Agarda nima deydi, sizlarga qanday yordam kerak bo'lsa, hamma yordamlar berishga harakat qilamiz. Va albatta bir kun xudo xohlasa hammamiz to'planib ko'rishlik nasib qilsin hammamizga ham va harakat qilamiz inshaalloh, ko'rishamiz ham. Hurmatli obunachilar, videomiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.